Ukrayna'daki son vaziyat. Urush boshlanganidan beri eng boy ukrainalik Rinat Ahmedov boyligining 64%ini yo'qotdi. Ammo baribir mamlakatdagi eng boy tadbirkor bo'lib qolmoqda deya xabar beradi Forbes. AQSh harbiy dengiz kuchlarining bir guruh kemalari, jumladan Ronald Reagan aviatashuvchisi Xitoy qirg'oqlariga yo'l oldi. Fransiya davlat rahbari Emmanuel Macron Rossiyaning Ukrainaga qarshi harakatlarini gibrid global urushning yangi turi deb atadi. Rossiya mohiyatan yangi turdagi global gibrid urushni boshlab yubordi dedi Macron Berlindagi matbuot anjumanida. Macronning fikricha Rossiya axborot, energiya va oziq-ovqatdan qurol sifatida foydalanmoqda. Tayvan Xitoy bilan kelishmovchiliklar fonida harbiy mashg'ulotlar o'tkazmoqda. Ukrainadagi urush Rossiyani juda zaiflashtirdi. AQSh davlat kotibi Blinken. Sergey Lavrov O'zbekistonga tashrif bilan keldi. Rossiya tashqi ishlar vaziri Shanghai hamkorlik tashkiloti tashqi ishlar vazirlari kengashi majlisida ishtirok etadi. Putin Ramzan Qodirovni Checheniston respublikasining ijtimoiy iqtisodiy rivojlanishga qo'shgan ulkan hissasi va katta davlat ahamiyatiga ega bo'lgan vazifalarni samarali hal etganligi uchun Aleksandr Nevskiy ordeni bilan taqdirladi. G7 davlatlari 5 dekabrgacha Rossiya nefti narxining yuqori chegarasini joriy etish niyatida. Polsha Janubiy Koreya bilan Polsha armiyasi uchun 48 ta qiruvchi samolyot, 180 ta tank va 600 dan ortiq gaubitsa sotib olish bo'yicha shartnoma imzoladi. Rossiya Lavrovning Afrikaga tashrifidan foydalanib, oziq-ovqat inqirozida G'arbni ayblashga va Afrika davlatlaridan yordam olishga harakat qilmoqda. Britaniya razvedkasi. Britaniya hukumati NATO bosh kotibi lavozimiga Boris Jonson nomzodini qo'llab-quvvatlaydi. Xitoy Qirg'iziston qurolli kuchlarini harbiy texnika bilan ta'minlaydi. Hozir mudofaa vazirligi Xitoy tomoni bilan zarur yordamlar ro'yxatini kelishmoqda. Checheniston rahbari Ramzan Qodirovning fikricha, ko'plab davlatlar hech qanday qurol Ukraina Rossiya maxsus harbiy operatsiyani muvaffaqiyatli yakunlashga yordam bermasligini tushuna boshlagan. Rasmiy Pekin AQShning Rossiya neftini Xitoyga yetkazib berishga sanksiya kiritishiga urinishlariga keskin norozilik bildirdi. Ikki davlat o'rtasidagi kelishuvga ko'ra, Eron Rossiya samolyotlarini ta'mirlaydi. Shuningdek, ular uchun ehtiyot qismlar va jihozlar yetkazib beradi. Rossiyaning Mir to'lov tizimi ham tez orada Eronda ishlay boshlashi ma'lum qilindi. AQSh mudofaa vaziri Lloyd Austin Ukrainalik askarlarning Germaniyadagi Amerika harbiy gospitalida davolanishini ma'qulladi. Unga ko'ra, Amerika Qo'shma Shtatlaridan tashqaridagi Landstuhl shahri yaqinida joylashgan Amerika kasalxonasida bir vaqtning o'zida 18 nafargacha harbiy xizmatchilar davolanishi mumkin bo'ladi. Oq uy matbuot kotibi AQSh Rossiya mudofaa vazirligining Eron dronlarini yetkazib berish yoki sotib olishga oid hech qanday belgi ko'rmadi. Kecha Rossiya Ukrainaning qator viloyatlariga raketa hujumlarini uyushtirdi.